Hamaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar, sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, bugungi sanamiz 28-yanvar, hafta kuniga payshanba, Norin avtomashina bozoridan sizlar uchun Nexia 1, Nexia 2 avtomashinalarimizni video syomka qildik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursanglar, iloji boricha egalaridan, chiroylaridan video syomka qilishga harakat qildik. Video bo'lsa like bosib, kanalga mehmonlar, mana shu pastda podpisatsiya tugmasini bosib, bizni kanalga obuna qo'ysanglar, mana shu avtomashina narxlari bilan batafsil tanishib borishlaring mumkin. Do'stlar, sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, mana tepada reklama xizmati deb telefon nomerimizni qoldiryapmiz. Shunga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bozorga kelib, bu yerda zibor to'lab bir kun umringizni o'tkazmaysiz. YouTube'ga onlayn reklama qilib beramiz. Mana juda ko'p tashkilot reklama qildirishyapti va sotishayotganlar ham yo'q emas, bor. Sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Ey do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Telegram kanalimiz mana pastda Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon desanglar, mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda ham kuzatib borishlaringiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Ketdik o'rtoqlar, Norin avtomashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 qilib mana shu bir chekkadan olib ketaveramiz. Birinchi bo'lib Nexia 1imizdan boshlaymiz. 1998-yilda ishlab, 96mi? Ey, o'rtoqlar 96-yil, o'sha birinchi chiqqanlardan ekan, mana ko'ringlarchi. Xo'p. Qancha yurda aka bu? Bu 550 ming yurgan. 550 ming yo'l yurdi. Kraskamizchi. Kraskasi oldida kir, kapotda bor, xolos. Orqalarda yo'q. Orqalar toza. Xo'p, bo'ldi. Mana shunda bor, ha? Kirlo, kapot, yana kirlo. Ha, bo'ldi. Qattiq kapot yangi. Qattiqdor bo'lmaganmi? Xo'p, motorlar qanaqa ekan, rasxodlari? Benzin, gaz, o'z benzin. Gaz o'zlari to'la, nol. Xo'p, demak, gaz balonimiz bor, ha? Lekin gazi yo'q. Super konditsionerli bo'lgan, super konditsionerni olib qo'yilgan. Barst balonlardan qo'yib qo'yishdi o'rtoqlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Salonlari, xo'p, knopkada ko'rayotgan bo'lsanglar, rullarimiz Spartik. Mana aka bu yo Malibu'mi? Xo'p, mana 588 ming yo'l yurgan magnitofonlarimiz, mana orqalarimiz, linoleum ko'riklari, ancha orqasini ham ochiq ekan o'zi, qarab. Mana o'rtoqlar orqa tomonidan umumiy ko'rinishini ham. Yuztalik, ha, adashmasam. Ha, yuztalik temir gazlari, mana taglari, pollarini ham bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Xadovoy muz karobkalarimiz yaxshimi aka? Xo'p, rasxodi yo'q aka mashinada. Rasxodi endi yaxshi, bitta gaz qamasa bo'ldi. Yaxshi bitta shopir kerak. Shopir kerak deng. Xo'p, puliga nechi pul so'rayapsiz aka buni? Puliga 3800 so'rayapsiz. 3800 dan tushib beramiz, ha? Naq puli borga nechi pul qilib beramiz? Oxira, bitta sanaga. Tushib beramiz. 3 ga bo'ladimi? Yo'q. 3 dan tepada. 3 bilan 3.5 orasi bitib qoladimi? 3.5 ga beraman. Oxiri 3.5. Mashina nima izdivasi qilib tashlanmaganda, bir qo'l minilgan, bir qo'l minilgan, taglari ham siniq, chirik, naqa narsasi yo'q. Xo'p, ustasiga borib bemalol tekshirib ko'rib olaveradi. Xo'p, o'rtoqlar mana o'sha oxiri bor, xolos. Oxiri 3.5 ga beraman deyapti. Mobodo bir 2.5 ming pulim bor, qolganini bir oyda keladi. Biror oyga hech bo'lmasa yo'l qo'yib beramiz. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, telefon raqamingiz. 93-lik 990 0081 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Manzil qayerda aka? Manzil Chortoq. Chortoq tumanida aka. Xo'p, bo'ldi, o'rtoqlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar aka. Bizingiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, endi ketdik o'rtoqlar, mana yerdan bir chekkadan Nexia 1, Nexia 2 qilib ketaveramiz. Mana shu stalnoyni ham ko'ryapsizmi? Necha ga aka buringlar? 2007. Kraskasi radnoymi? 20% bor. 20% cha bor deyapti. Mana shu motorni ochib beringchi, bitta ko'raylikchi. Xo'p. Qator ko'ringlarchi. 26ga 6 bor. 20ga 6. Xo'p, mana o'rtoqlar, motori 1.6 bronz motormi? 1.5mi? Ha, bo'ldi. Ye, bunda ham gaz yo'qmi? Benzinda keldinglarmi? Xo'p, yaxshi, motorda rasxodlar yo'qmi? Yo'q, hech qanday rasxod yo'q. Hammayog'i soza, uyaltirib qo'ymaydi. Xo'p, balonlarimiz yaxshi, o'rta holatda. Konditsionerimiz ham bor. Xo'p, yozda qiynalmaysizlar o'rtoqlar, konditsionerlarimiz bor. Mana salonlari qancha yurdi bu?
265.000. Qani 200'ü? 65.000. Tablos elektronni almashtirilgan. Ye, elektronni qilingan ekan, ha? Oho. Mijgar pultlarigacha bor o'rtoqlar, mana magnitofonlari, mana bunaqa pultlari. Oho, orqasini ham ochaylikchi, qattiqroqgina. Mana Pioneer kolonka mijgar pultlarigacha bor. Gazimiz? Temir 100 tala. Zapaskalarimizdan bormi? Zapaska, domkrat, kluch, hamma yoq bor-a. Xo'p, xadoylarimiz qanaqa? Zo'r. Yaxshimi? Puliga nech pul deymiz buni? 5400 deyapmiz. 5400? Tushib beramizmi? Tushib beramiz. Naq puli borga. Naq. Qancha qilib beramiz? Tushib beramiz endi. 4.5 ga bo'ladimi? Chora firmasi bor ekan. Chetepara. Demek 4.5 dan 5 orasi bitadi. Bitib qoladi. Faqat naqdga ham yo bo'lib berish variantiga ham kelishamiz. Faqat naqd. Bo'ldi. Hujjatlari hamma yoqqa joyda. O'rtoqlar hujjatlari hamma yoqqa joyda deyapti. Moshinada umumiy kamchilik yo'q. Xohlagan ustasiga borib tekshirtirib olaveradi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 93-lik. 267 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar. Anchadan beri o'zingiz bilasiz. 2009-dan beri. 2009 yildan beri o'zlari mana sharka mana ma'qul kelsa do'stlar. Qayda manzil? Baliqchi tumanida. Bo'ldi. Ma'qul kelsa do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p, mana tanirovkalarigacha bor ekan. Xullas, mashinamizni qolatdi. Yaxshi. Aql kelsa do'stlar aloqaga chiqurasizlar. Ketdik endi. Nexia 2 larimizga ham o'tamiz. Kimdan ekan bu Nexia 2? Sizlardan aka? Ko'rsak bo'laradimi? Yo, men chiqarmadim hali. Yo, men hali olganim yo'q aka men. Nechi yili? Ha. 19 yili. 2016 yılda ishlab chiqarilgan. Navbatdagi mana Nexia 2 so'ragan obrachlarimizga bir qator buni ham ko'ringlarchi. Xo'p, mana bitta aylantirib bitta ko'rsataylik. Mana Nexia 2 so'ragan obrachlarimiz diqqatiga. Xo'p, tanirovkalar bo'pti, salonlarni ham qaranglar, lekin prostoy. Xo'p, qancha yurdi kimta ko'raylikchi, kalta o'zida bo'lsa. Xo'p, 97 ming yo'l yuribdi. Mashinamiz pastda hali hech qancha yurmadi. Xo'p, ko'priklar tashlab qo'yishibdi. Motorlari qaranglar, o'rtoqlar, motor mana. Ko'radigan bo'lsak, motorda rasxod yo'q bo'lsa kerak, aka. Hali ochilmagan bo'lsa kerak motor. 97 ming yo'l yurgan xolos ekan mashinani qaranglar. Pastdan ancha turgan, saqlangan ekan-da, aka. Xo'p, yaxshi. Gazimiz ham nechta? 100 talikmi? 100 talik temir gazlarigacha bor. Puli qancha aka buni? 7700 tushib beramizmi? Naqd puli borga? Ha. Nech pul qilib beramiz? 7 atrofida bitadimi? Telefon qilishering. Mobodo pul hozirlar ham telefon qilishersinmi? Bir 5000 puli bor. Bir ikki joyiga. Kelsak bo'ladi. Bo'ldi o'rtoqlar, 5000 puli borga 1-2 choyga ham yo'l qo'yib beraveraman deyapti mana. Avtomashinamiz haqiqatdan toza. Kraskalari ham toza aka? Kraskalari ham toza? Ha, ikkita razmoy ishga boshqa. 300 kilo muflagan. Endi orqani. Ha, narigi tomonda ya? Ha, razmoy ishga bosilgan. Xo'p, yaxshi, telefon raqamingiz. 93-lik. 673. 07 77 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar. Shu vaqt boshlamiz ma'qul kelgan bo'lsa mana 7000 atrofida qilib beramiz ishyapti. Aka bozorni bilsin, salomat bo'linglar. Xo'p, endi mana shu tomonga o'taylik. Lekin anshaki bor, yomon bosh tortibdi, yomon bir. Sal pastroq qilib gapirsa nima bo'ladi? Xo'p, miyani yedi, gaplashib bo'lmaydi. Sampa mana uzib qo'yish kerakda. Shu vaqtda salonda trening xizmati ham bor. Tak. Sizlarda ham aka bu? Nechi yili? 2010? Xo'p, o'rtoqlar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexia 2 larimizdan bir qator ko'ringlarchi. Xo'p, avtomashinamiz yurib turibdi. Mana. Gaz o'rnagan o'rtoqlar, avtomashinamizni. Mana
bit olar mehnat mı çekmeli ve hop 2010 yıl mana birkalarımız tuttu yaxşı balonları yaxşı ekan bu kraskalar qanaqa buni 10% hop bo'ldi 10% kraskasi bor deyapti qolgan joylari hop 209000 ko'rsatyapti yurganim o qaranglar mana bunaqa ajoyib qilib qo'yishgan ekan ha hop yaxshi orqasini endi ochaylikchi gazlarimiz bormi yo'qmi ko'rib qo'yamiz ehe o'rtoqlar orqada mana bunaqa gumbillatib yurgan kolonkalarimiz bor gazimiz mana temir gazlarimizgacha bor o'rtoqlar hop mana bu tomondan buni ko'rinishini ko'ringlar hop mashinada ayb kamchilik yo'q xatolari ham hamma yaxshimi moy rasxodlari yo'q hujjatlari ham hamma yoqqa joyda nechi pul so'rayapsiz aka bunga yo'q hali nima qilmadik narxi 6 deb turibdi so'rayveradi 6 mingdan tushib beramizmi hop naqd pul borga nechi pul qilib beramiz bitta sanaganga kelishaversin gaplashamiz kelishamiz bir 5.5 5 orasida bitadimi bo'ladi hop faqat naqdmi yo bo'lib berish variantiga ham kelsak bo'ladimi faqat naqd ya bo'ldi o'rtoqlar faqat naqd pul bilan aloqaga chiqasizlar manzil qayerda edi Uchqo'rg'on tumanniki qolgan kamchiliklarni endi egalari bilan kelishib olaverasizlar telefon raqamingiz 94lik 157 59 54 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar hop aka bozoringiz bo'lsin salomat bo'linglar hop albatta like bosib qo'yinglar hop ketdik endi do'stlar mana shu tomonga o'taylikchi Nexia nechaki yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexia ikkimizni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz mana buni ko'ringlarchi motor qanaqa aka rasxodlar yo'qmi yo'q motorda umuman rasxodi yo'q ha hop yaxshi mana gaz o'rnapti ha gazimiz bor ozgina gazi ham bor ekan uyga to'lgani mana benzinda ham yuryapti hop yaxshi qani kraskasi qanaqa ekan kraskasi mana shu bir dona eshigini bir qarashdan ikkala eshigni bir qarashdan oldagini ha tagidami hop qolgan joyi toza родной a hop yaxshi qancha yurdi yurgani qancha bo'ldi qancha so'radi aka yurgani ko'proq 397 ming bo'ldi halol 397 ming yo'l yurdi mana o'rtoqlar salonlarni ham bir qator ko'rishlaring mumkin hop e bagajini ochaylik o'rtoqlar bagajlarni ham bir qator mana ko'rsatib qo'yamiz gazimiz nechtalik ekan mana gazimiz menimcha adashmasam 100talik temir gazlari ham bor mana orqa tomonda 99 bo'ldi mana orqa tomonda umumiy ko'rinishi mana radno ekan shu og'da eshigida ozgina shu haligisi bor deyishdi qolgan joylar radno holatda turibdi hop aka puliga nechi pul deyapsiz buni 6000 tushib beramiz a naqd puli borga nechi pul qilib beramiz bitta sanayman deganga 5.5 mingga oxiri bo'ldi variant barter kelsa bo'ladimi 3000-4000 puli borga 5-6 oyga yo'l qo'yib beramizmi 1-2 oyga yo'l qo'yib beramiz a hujjatlari hamma yoqqa joyda bo'ldi telefon raqamingiz necha aka telefon raqam 93lik 490 94 41 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar hop yaxshi aka bozoringiz bo'lsin salomat bo'linglar ketdik endi o'rtoqlar mana shu tomonda Nexia birlardan ham ko'raylik mana shu Nexia birdan ko'raylikchi staral ekan a kimdan ekan bu sizdanmi aka ko'rsak bo'laveradimi nechi yili 2006-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexia birlarimizni ham bir qator ko'ringlarchi o'rtoqlar mana 2006-yil birkalari hamma yog'i turibdi aka motorlarda rasxod yo'qmi yo'q kraskalari qanaqa 40% bor 40% udar kaltagi yo'qmi oldi orqada buni bilmadim ha siz ham olgansiz hop yaxshi bir qator ko'raylik balonlar yaxshi kraskalarimiz yonlari joyida mana prostoy ekan lekin o'rtoqlar yurgani 225 ming agar halol bo'lsa
orqasi ochiq ekan. Mana shu yerda ozgina qandaydirmdek kraska bo'lgan, orqa cho'q bo'lgan joyda bor ekan. Menimcha Nexia birlar ko'proq Nexialarni mana shu yerda chiraydi, shuning hisobiga kraska qilishgan ekan, lekin o'xshamay qolgan joyda bor ekan. Mana shu yerda ozgina bitsi bor. Xo'p, gazimiz nechta? Temir gazimiz bor, o'rtoqlar. Zapaskalarimiz zanglab ketdi mana. Bor ekan. Xo'p. Aka puliga nech bildiyapsiz buni? 4600. 4600? Shu beramiz. Naq pul borgan nech pul qilib beramiz aka? Beramiz, bozor. Ko'ra atrofda bittadimi? Bittada. Bittada. Mobodo 1.5 ming, 3 ming pul borgan ham kelsa, bularni 1-2 oyga. Faqat naqdami? Kvartira ham yo'q. Xo'p, hujjatlari ham yaqin joyda. Bo'ldi, hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Manzil qayerda aka? Chortoq. Chortoq tumanniki. Xo'p, ma'qul kelsa telefon raqamingiz 99007 0703. 99lik 007 07 07 03 03 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqib o'rasizlar mana avtomashinamizni holatda. Xo'p, aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Nechi yili? Toza. Top toza. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana Nexia 2 top toza. Toza kraska deyapti. Xo'p, qancha yurdi aka bu? 228 ming. 13 o'rtoqlar, 228 ming yo'l yurgan Nexia 2 mis motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilmagan. Hali ochilmagan, ha? Umuman rasxati yo'q. Xo'p, yaxshi. Avtomashinamizni kraskasi toza deyapti. Gaz o'rnagan, ha, aka? Gazlarimiz bor. Qani buni bu yerga to'g'ri ham ko'ringlar-chi. Mana avtomashinamizni oylarimiz knopkada do'stlar mana. Bir qator salonlari chexollarda ham yangisidan bosib qo'yibdi. Yetadi, ko'rik, lerolilar hamma yog'i joyida, tonirovkalar bo'lgan. Sumkasi yo'q, ha, lekin. Xo'p, qani bitta mana. Gazimiz 100 talik, ha, aka? 100 talik temir. 100 talik temir, zapaskalarimiz. Zapaska hamma narsasi. Hamma yog'i bor, ha. Xo'p, mijigar putlargacha qo'yib qo'ydingiz. Xo'p, mashinada ayb kamchiligi yo'q ekanda, demak, ha? To'rtta baloni ham yangi. To'rtta balonimiz ham yangi bosib qo'yishdi, to'rtta, mana ko'ringlar-chi. Hujjatlari ham joydami? Joyida. Muammo bo'lmaydi. Pulichi ham, aka, puli. Yo'lida qilib aytingchi bir. 7200 kami bor. 7200 tushib beramiz, ha? Tushib beramiz. Naq puli borga nech pul qilib beramiz? Oxiri 68. 68. Ko'p tushmaymiz ekanda, demak, ha? Bir 6.5 ga bo'lmaydimi? Naqqa bitta sanaganga? Yo'q, ha? Xo'p, mobodo pul ozroqlagacha ehtiyot. Biror oygacha kelishaveramiz. Bir 5000, 6000 puli bor. Biror oyga yo'l qo'yib berasiz. Xo'p, yaxshi. Telefon raqamingiz? 99lik 321 0760 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqib o'rasizlar. Nexia 2 13 200 To'raqo'rg'on rayon. Bo'ldi, To'raqo'rg'on rayonniki ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Aka, bozorni bilsin, salomat bo'ling. Do'stlar, ketdik endi. Nexia 2larni ko'rdik. Endi shu Nexia 1 deb oppoq odam ham topaylik, ha. Oqqa qiziqqanlar juda ham ko'p edi. Mashina ko'rinishi. Sizlarda ham akami? Sizlarmi? Ha, egasi yo'q. Xo'p, yaxshi. Ko'raylik, mana shu tomonda. Nexia 1lardan ham ko'raylik. Nexia 1 qishqozlari ham juda ham ko'p. Sizlarda ham aka bu? Nechi kelar? 11. Ko'rsak bo'laradimi? 2011 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi mana qop-qora rangdagi Nexia 2larimiz ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kraskalari qanaqa ekan aka? Yong'oq kraskalari. Kapot krillada. Xo'p, qattiq udor kaltak bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ushunikda. Hamma joyida. Hamma yog'i o'ziniki. Xo'p, konteynerlarimizgacha bor, o'rtoqlar. 2011. Xo'p, 2011. Gazimiz yo'q, benzinda keldinglar. Ha? Benzinda ham, gazda ham. Benzinda ham, gazda ham yuryapti. Xo'p, o'rtoqlar, mana balonlari chiroyli holatda. Qancha yurgan edi? 1988-yil. 80 mingga borib qopdi o'rtoqlar, mana salonlarni ham bir qator ko'rishlaring mumkin. Gazimiz nechtalik? 100 talik temir gazlarimizgacha bor, ha? Mana o'rtoqlar, 100 talik temir gazlari bor, zapaska, damkrat, kuluchlar hamma ham bor ekan.
Xo'p. Tanir o'kalar, bo'pti. Motor korobka xadoylarimiz. Jimmi? Abi yo'q. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 6000 dan o'tib beramiz. Naq puli borga bitta sanaga nech pul qilib beramiz? 5.5 bilan 6 o'rtasida bitadi. Faqat naqd yami yo bo'lib berish variant bankga bormi? Banki ham qo'yib beramizmi? Bo'ldi. Hujjatlari hamma yerga joyda. Telefon raqamingiz? Telefon raqamingiz? 99lik. Necha? 437. 62 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar mana. Meksikani qop qorasizlar. Yaxshi aka, bozorlaring bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p, mana bu tomonda do'stlar, Nexia 1larimizni ham ko'raylik. Xo'p, mashina ham chiroyli. Aga, sizdanmi? Ko'rsak bo'ladimi? Ha, bo'pti, xo'p. Sizdanmi? Necha yili? Nexia 1da ham bitta qop ko'raylik. Necha aka yili? 96. 96-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinamiz. Mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Xo'p, kraskalarimiz qanaqa aka? Kraskasi bor-a? Bor, kraska 96-yildan boshlab bo'ladi kraska. Nechi foiz deymiz endi? 150% bor-da. 150% bor. Qatti g'udor kaltak bo'lmaganmi? Oldi, orqada. Kapotini ochib beringchi. Xo'p, bu yerda 6 gramdagi chaqa joylari bor ekan. Buni bitta chiroyli qilib remont qilsak bo'ladi. Kapotda ham bor shikilar kraska. Bilmayman. Kapotda olib mingan. Ha, o'zingiz olib mindingiz. O'rtoqlar, kapotda ham bor ekan. Motor chaka, motor qanaqa? Rasxot yo'q, gram rasxot yo'q. Umuman rasxot yo'q. Yo'q. Xo'p, gaz o'rnatibsiz, ha? Sonstram bo'lyor o'rtoqlar mana. Kam rasxotidan. Antirstam aka? Akkumulyatorimiz bir qishdan chiqadimi? Xotirjam. Chiqadi. Xo'p, mana o'rtoqlar, mashinani bir qator ko'rib qo'yaylikchi. Xo'p, mana bu joylarimiz. Qaralmagan, просто minib kelingan xolos buni. Xo'p, yaxshi. Mana, ko'ringlar, motorni ko'rdik. Xo'p, balonlari mana. Mana salonlari, kirovkalar, do'stlar. Rullarimiz endi yurgani 241 ming. Aka, bu o'zinikimi 241 ming? O'zinika? Yo'q, o'shining. Yo'q, anaqasini, orqasini ochib bering. Orqasini ochib o'pa. Ana endi. Kaltami? Mana o'rtoqlar, orqalari 100 talik adashmasam, gaz balon. Yo, 85 talik. 85 talikmi? Mana o'rtoqlar, pollari tagi shunga bo'lgan ekan. Bu pasi ularga chiqmagan ekan shikla. Yo, chirgan yerini bekitib qulatdi. Nima? Xo'p, mana pollari mana shunkasini, demak, u pastlargacha. Xo'p, yaxshi avtomashinamiz mana holati, orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Qadovlari qanaqa aka? Yaxshimi? Qadovlari ozgina bir 5-400 ming rasxoti bor. Rasxoti bor. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. To'g'risini aytish kerak o'rtoqlar, ozgina rasxoti bor ekan. Bitta qarab olish kerak ekan-da, baribir. Yengil bir ko'rib olasiz o'zingiz ustiga olib borib. Xo'p, mana aka, pulini nech bildingiz endi buni? Puli 3000 dan ozgina o'tib beriladi. 3000 dan ozgina o'tib beriladi. O'tib beriladi. 2.5 ga bo'ladimi naqqa? Demaydimi? 2.5 bermadingizmi? 1.2-2.8 ga bo'ladi. Ozgina bo'lsa qo'shsa berib olamiz, ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, ozgina qo'shsa berib olaman deyapti. Hujjatlari hamma yoqda joyda, ha? Telefon raqamingiz? 99lik. 994. 56 55 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar. Nexia 1 oq. Xo'p, aka, bozorchi bo'lsin, salomat bo'ling. YouTube Toybigiz kanali. Qayda? Ordanmi? Ordan bo'lsa chiqaramiz. Qayerda? O, vaqtami? Mashq qatori boshlaymi? Ha, bu yoqdan yuraylik bo'lmasa. Xo'p, Nexia 1 qanaqa u? Oqmi? Oppa. Nechi yili? 96. Xo'p, yaxshi, hozir ko'ramiz. Ketdi o'rtoqlar, mana normal avtomashina bozorida, bozor avjida. Hozir
Kuramız ki, ben o da onlar eksikler zorları var ki. Saman presimiz var, satılır yiyen. Saman pres. Raki kaç kanal bu? YouTube'da Aybek Us kanal. Aybek Us. Aybek Us. Satılır yiyen. Evet. Geriye gelelim. Başka bir hizmet atacağım. O X maşinlerini Ahmet'in yüklerini yaptılar. Onun 60 ayıştır o. İlgi bu çok kısma ayı. Geriye. Kaysı biri? Yaşı mısınız? Sertçi meşle yaşı mısınız? Kaysı biri? Ha o yolda değil mi? Kanik burayla içi. Bu e... Mən mi? Mən. Xoş, bu oldu ortalar. 96-cı ildə işləb çıxarılan Nexia 1-larımız. Qani görəli içib nə maşınlarımızı. O kraskalar qanaqa bunu? Ha? Kraskası var. Kinis qoyuz var. Avtotip. Gəlin gələr. Sizlərə mə gəncilər. Satıb gələnlərə. Qani bunu aləgisi. Açadığan, aç. Mana o'rtoqlar motor holatlarini ko'radigan bo'lsak, rasxot yo'q motorda. Hozirda rasxoti bor. Xo'p, gaz o'rnagan ekan-a. So'ng stram bilur. Xo'p, yaxshi. Motor korobkada ovoz yo'qmi? Balonlarimiz. Motorlar ham, balonlar ham. Hozir chirtirsa bo'ladi, qishiga almashtirib olamiz ekan-a bitta. Xo'p, mana salonlarini ham ko'ringlar. Oho, mehnat qildi mana mashina. Ancha lekin mehnat qildi mana. Qulari zo'roq deyapti hozir. Qani so'raymiz endi. Bagaj ochiladimi yoki kalitdami? Voy voy. Mo'lda bo'ladi, menimcha kraska bor, mehnatda shpaklovkalar ham bo'lgan ekan o'rtoqlar. Mana Hop mana o'rtoqlar, pollari gazimiz 75 talik temir gazimiz bor. Xo'p, yaxshi o'rtoqlar mana. Menimcha mana eshiklarda ham bor shular. Eshiklar bor. Menimcha oldi orqada qattiq ular kaltak bo'lmaganmi? Butunmi? Yo'q, necha? 90. Pulichi. Pulichi. 2800 deyapti. 2800 kametr beriladi. Xo'p, o'rtoqlar 2800 dan tushib beramiz deyapti. Hujjatlari ham yaqin joydami? Muammo bo'lmaydi. Naqd pulga nech pul beramiz oxiri? Bitta sanaganga. 2800. Yarimga bo'lmaydi. Bo'ladi. Bo'ladimi? O'rtoqlar mana 2500 sanaganga berib yuboramiz deyapti. Hujjatlari ham yaqin joyda. Muammo kamchilik yo'q. Telefon raqamingiz? 93. 90? 3lik. 3lik. 259. 259. 55. 69 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqurasizlar. Xo'p, yaxshi. Xayr bo'lsin, bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, mana do'stlar 2,5 mingga 96-yil yilda ishlab chiqilgan Nexia 1. Endi ozgina bir olib turib qarab olar ekansizlar-da. Xo'p, endi ash tomonga ham o'taylik. Ash yetdi hozir Nexia 1 2lar ko'rgandek bo'ldim. Sizlardanmi? Yo, unaqada ketdi. Mo'ni nima qilib olding? Bo'ldi. Nechchi ikkinchi yili? 15 yili. 2015 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi mana Nexia ikkimizni ham bir qator ko'ringlarchi. Qancha yurdi bu aka? Yurgani. 200 mingga bordi. 200 mingga bordi. Xo'p, motorda rasxotlar yo'qmi? Yo'q, 1 gram qo'lingda. Xo'p, gazimiz bor ekan-a. Xo'p, o'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Mana. Kraskalar qanaqa aka? Kraska? Toza. Xo'p, kraskalar toza deyapti, balonlari. Ko'rtuklar, o'rtoqlar. Petnosi ham yo'qmi aka? Petno ham yo'qmi? Petnodan orqa kilda. Xo'p, bo'ldi. Prostoy ekan-a. Xo'p. Rul gidralik, ha? Chexollar ham o'rtoqlar mana ko'rtuklar, salon holatlari. Bitta lelolni ham qilib olsak bo'ldi ekan. Ko'riklar bor. Tonirovka bo'pti. Bagaj ochiq ekan-a. Ustaligimi temir? Üstelik mana o'rtoqlar temir gazlarimiz bor. Zapaska damkrat kluch hamma yo'q bor. Xo'p, yaxshi. Qayerda? Mana shu yerda. Qashida, ha? Bagajlari tozami? Toza. Xo'p, yaxshi. Hadovay sistemalarimizchi? Hadovaylar
Hamayağı zor. Hamayağı yakışık. Kır yok. Hop. Plugin hiçbir soru yapsak ha? Gitti mi soru? Gitti mi? Üç veremiz mi? Üç veremiz. Kaç çakı veremiz? Ne kuru bu arada? Bitti sen neyim herkese? Min başlayan zor attır dedin ki. Altıdan tepede ha? Altı ile altı yarım arası biter değil mi? Altı yarım tepe aldı. Altı yarım gibi miydi? Altı yarımdan çoğutsa veremiz mi? Veremiz ha? Çoğutları kamayağı çoğuydu. O, fakat nakit mi ya? Bulu bir iş veren diyeyim kilise bulalım. Kilise bulu orası. Mabada bir 3000 pulu var ya. Şu duruyor ki koy bir orası mı yol? Bu oldu. Telefon rakamınız? 90 türlük. 276. 82 76 rakamı ki dostlar bana alaka geç korusla. Şu durmayın pulu var ya. İlk çoğuyla yol koy bir orası hemen diş yaptı. Hop, yaşa ki pazar bilsin, salamat bulayla. Hop, gittik. Aşta onda azı nek sebirlerdi, zorunu görgen deyip. Aşta nek sebirlerden bir kutak kurayelik. Hop. Tak, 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 kana. Maşta gördüm mü? Kayda gördüm nek sebirlerdi. Ha, bu kutak da gördük ben şimdi. Sefer. O ne ikisi yapar kimden ek ha? Sıradan mas bak ha? Kitabı seke Radyomuzun yanında dönüşümüz. Hop, kaç yurda ki bu yürgeni? 500 bin yol yurdu. Hop, ortalama motorları. Kraskalar kanak ki? Son strambler ortalama motoruyla. Başlamız gaz ornaptı. Hop, mana. Motorlara sotluyor mu? Yok, yok, sotluyor. Kamerayı yakış ha? Hop. Yakış, kraskas çek. Kraskas. Tomdan pastı da? Kaç. Çünkü ötmeyken. Kartı kurdarı yok ha? Kalptaki yok. Hop, yaşlı. Kurdar kalptaki yok dişi yaptı. Ortalama bana bunu yapar kata. Kursları mümkün. Kraskalarımız çok yakın. Yaşlı iken, lakin starali iken. Bana. Arka tamamında umumi görünüşü. Hop. Hake bagaj çoğu var önce. Bana ortalama bagaj kısımlarını. Arkadaşlar kursat utamız minimum çalışmasam 100 TL'lik temir gazlarımız var. Demkrat zapaska balonlarımız mevcut ortalama. Tagları kollar az yine zengi popluyor lakin yaxşı orta tamamen starali. Hop yaxşı. Tamam. Aka pulu neç pul bu ne? 4700 çubiramız mı? Nakpulu var ki? Hiç pul kıveramız. Türge buladım herken ne hakkı bitti sana genge? Koşağımız mı? Çak kosa birimiz mi? Az yine kosa birimiz. Fakat ne hakkı? Bülü bir iş variant bank yok ha? Hücretleri kamayağı çöyde. Bu, tül var rakamınız? 93'lük. 93'lük. 676. 676. 45-88. 45-88 rakamıge dostlar bana alakage. Çık orasılar şu atı maçlarımız ki maklum gelmişse. Menzil kaydaki? Namangan şehirde. Namangan şehirde. Hop, yaxşı. Gel bazarız bizim. Salamat bolayla. Hop, endi dostlar. Kimden sizlardan mı ki bu? Görüşe biladın mı? Neçe iki yılı bunu? 2006. 2006 yılda işlep çıkarken nöbetteki nekise bıraktı başlamız dostlar. Buraya bir kata kursat koyduk. Hop, kaç yurda ki bu? 600 bin? 600 bin yol yürüptü benim ortalar. Buru 5 don motor. Hop. Muhal mai rasxat yok. Yok. 3 litre almaşma gel. Hop. Altı da udar bulma gelme ki. Ben
de azgene udarı bakar, lakin o sitir bakı hiç ilmegen ha. Bakı utmegen ha? Stresi biledi. O, kraska asıkana kadar neç faiz değiliz ha? Kraska udarı faiz. Yüzaki? Haa, yüzaki sepilgen. İşlemez almışmegen miyiz? Hop, yakşı. Git. Balonları, kurtala kuruşlar mümkün. Yine salon kolatlarının bir kator kursat koyalım. Zayıpşıklarımız, çekollarımız. İyi mene. Kolatlı bir kator kursları mümkün. Hop, gazı hem kuraylık. Mene. Hop, ortala. Mene gazımız yüzlerlik. Gaz balonumuz var. Lekin içinde gazımız yok. Mana demkret, kulüçlerimiz, zapaskalarımız, pollarını kurkuyla, mana pol polatları. Mana yaxşı, avtomobillarımızda taş görünüşü yaxşı, endi motorları, algılar. Hop, aka, hadoylarımız qanaqa? Hadoy zo'r aka. Hamma yoqqa yaxshimi? Cho'tki gidral qildi. Ustasiga borib tekshirib ko'rib olaveramiz. Ha, yangi. Temir balon bor ekan, lekin gaz yo'q ekan. Benzinda ham yuradi demak, a? Benzin de hem yuradı. O hücretleri hem yaka joyda. Pulu çeke pulu. Tör mü sorup doğru? Kendi tere veremiz mi? Kendi tere veremiz. Nah pulu borge. Kendi tere veremiz. Şu yerine verelik. Nah pulu bor. Bir tane sene medeniye veremiz mi? Bir tane sene gengi. Bol. Beri olurumuz işe tortolu. 3.500. Nah sene gengi. Mena şu atmaşlarımızı hayat kubasılan mümkün. Hop, telefon rakamınız ne çeke? 94'li 156 69 66 rakamıge dostlar bana alakage şukurasılar bana atmaşlarımız. Ne kadar bilirsiniz, selamat olayla.